Yaratib olamni. Bizlar uyalib ketdik. Sizlardan hazar etdik. Mana qayerga yetdik? O'z ko'nglini xushlatganlar, olmasin tishlatganlar. Uyda erkagingiz yo'qmi? Boshqa gunohingiz yo'qmi? Jannatdan ko'nglingiz to'qmi? Ko'nglimiz xushlatganlar, olmasin ushlatganlar. Diningiz islom deysiz. Kuydi iymoningiz essiz, mo'minman demang ey siz. Ko'nglimiz xushlatganlar, olmasin tishlatganlar. Sizdaqalar ko'p ancha. Ayting, narxingiz qancha? Ja borsa bitta laykcha, ko'nglimiz xushlatganlar, olmasin tishlatganlar. Axir uyalmaysizmi? O'ylab so'ylamaysizmi? Xudodan qo'rqmaysizmi? Ey ko'ngil xushlatganlar, olmasin ushlatganlar. Ibo hayoyingiz qayda? Sizlarda yo'qmi parda? Nima deysiz mahsharda? Ko'nglimiz xushlatganlar, olmasin tishlatganlar. Jaloliddin, nima qildingiz? Har biringizdan bor ulush, qilmaymiz sizla urush. Ko'nglimiz xushlatganlar, olmasin tishlatganlar.